Endilikda xorijga pomidor va qalampir eksport qiluvchi tadbirkorlarga yangi talablar yuklatildi. Yana ham aniqroq aytadigan bo'lsak, issiqxonalar UZDAV karantin inspeksiyasi xodimlari tomonidan tekshiruvdan o'tkaziladi. Tadbirkorlar ko'chatlarni ekishdan oldin, ko'chat ekuvchilar esa urug'larni ekishdan oldin laboratoriya tekshiruvidan o'tkazishi shartligi belgilandi. Bundan tashqari yana bir nechta talablar ham bor. UZDAV karantin inspeksiyasi eksport qilinishi rejalashtirilgan pomidor va qalampir mahsulotlarida pomidor jigarrang bujmayish virusi uchrashining oldini olish maqsadida tadbirkorlarga yangicha talablar yuklatilganligini ma'lum qildi. Inspeksiya mutaxassislarining ma'lumotiga ko'ra, respublikadagi barcha pomidor va qalampir mahsulotlari yetishtirilgan issiqxonalar ro'yxati shakllantirilib, importyor davlatlarga taqdim etilgan. Bundan tashqari Rossiya va Qozog'iston kabi davlatlar talablariga asosan endilikda pomidor va qalampir mahsulotlarining har bir qadog'i ustida eksportyor korxona va mahsulot yetishtirilgan issiqxonaning nomi, manzili, mahsulot nomi ko'rsatilgan bo'lishi lozim. Bundan tashqari, tadbirkorlik subyektlaridan pomidor eksportidan oldin mahsulotni fitosanitar holatini ko'rikdan o'tkazish uchun davlat inspektoriga yozma va elektron shaklda murojaat etishlari talab etiladi. Mahsulotlardan belgilangan tartibda namunalar olinib, markaziy laboratoriyaga topshiriladi va laboratoriya xulosalari, PCR natijalari ijobiy chiqqan taqdirda xorijiy davlatlarga eksport uchun yo'l qo'yiladi. Bu kabi chora-tadbirlar respublikadan eksportga chiqarilayotgan mahsulotlarning fitosanitar holati haqida importyor davlatlarga ma'lumot yetkazish va mahsulotlar ortga qaytarilishi yoxud e'tiroznoma, ya'ni notifikatsiya yuborilishining oldini olish, eng muhimi pomidor jigarrang bujmayish virusining mamlakatimiz hududida tarqalish holatlarini bartaraf etishda muhim omil sanaladi. O'rnatilgan yangi talablar bo'yicha pomidor va qalampir eksport qiluvchi tadbirkorlarga batafsil ma'lumot berish maqsadida UZDAV karantin inspeksiyasida ochiq muloqot o'tkazildi. Unda tadbirkorlar bu borada o'z fikr va mulohazalarini bildirishdi. Bir necha yildan beri qishloq xo'jalik mahsulotlarini chet davlatlarga eksport qilamiz. Biz tadbirkorlarga shu qo'yilgan talablar ma'qul keldi. Biz o'zimizni mahsulotimizni tekshirganimiz o'zimizga yaxshi. Chet davlatga borib qaytib kelgandan ko'ra bizga o'sha yerda sotilgani yaxshi. Bizga zarar bo'lmaydi. Shunga bizga tushuntirib o'tishdi nima qilishimizni. Issiqxonamizni BCR tekshiruvdan o'tkazib, o'shanda bizga qulayroq bo'ladi deb tushuntirib o'tishdi. Shuningdek, UZDAV karantin inspeksiyasi mutaxassislari mahsulot yetishtirilgan dala va issiqxonalar virusdan xoli ekanligini tasdiqlovchi tahlildan so'ng ro'yxatga qo'shilib, keyingi eksport jarayonlarida qayta tekshiruvdan o'tkazilmasligini ma'lum qilishdi.